Bilasiz mi? Sarıq kartochka olgan jangchi Oktagon ligasida nafaqat gonorardan mahrum bo'ladi, balki birinchi raund ham raqib hisobiga yozilar ekan. Har holda ushbu liganing O'zbekistondagi vakillari shu tarzda ma'lumot berib o'tishdi bizga. Demak, jang boshlandi, qadrli do'stlar. Bosim ishtirmoqda Adilxon Kamolov. Xo'sh, kim birinchi? Kim birinchi zarbani bera oladi? Qanday zarbani o'tkazib yubordi Odilxon, lekin yaxshi tiklana oldi. Navbatdagi aylanma zarba Kamil Karate, Kamaradan Hasanov. Yaxshi, oxiriga yetkazish kerak Odilxon. Yo'q, bermaslik kerak. Odilxon chiqib ketish kerak vaziyatdan. Yaxshi, vaziyat post tomonga o'tirib oldi. Kamolov yaxshi zarbalar kerak. Mavqolatga o'tib ketmoqda. Mavqolatga o'tish kerak. Zarba kerak Odilxon. Harakat qilish kerak, lekin yaxshi himoyalanyapti. Kamil Karate, Kamariddin Hasanov. Bo'g'ish uslubiga o'tib ketmoqda Odilxon. Oxirga yetkazish kerak, oxirga yetkazish kerak Odilxon. Yana ozgina harakat, yana ozgina harakat qo'yib yubormaslik lozim Odilxon. Bor kuchni sarflash kerak. Bu imkoniyat Odilxon Kamolov g'alaba uchun yaxshigina imkoniyatga ega bo'lib turibdi. Oxirga yetkazish kerak Odilxon Kamolov. Yaxshi vaziyat. Davom etish kerak, chiqarib yubormaslik lozim. Chiqishga urinyapti Kamil Karate. Yana biroz, yana biroz. Afsus. Ya, vaziyatni, imkoniyatni boy berdi. İmkoni boricha harakat qildi. Lekin juda katta kuch sarfladi. Qo'lda jarohat bor. O'q qarang, qanday qo'ldan jarohat olgani. Oktagonga o'q sochiq uloqtirildi. Kamil Karate murabbiylari tomonidan uloqtirildimi? Albatta. Ha, demak.
по решению судей. Бой признан несостоявшимся. Mana shunday qarorga kelishdi. Jang bo'lmagan deya hisoblandi. Ham boks olamida